Assalomu alaykum do'stlar. Hammalarni ko'rib turganimdan xursandman. Oxirgi kunlarda juda ko'pchilik menga murojaat qildi. Alisher aka, qanaqa qilib hozir mana chekka qishloqlarga borib, yoshlar bilan uchrashib, ularning muammolarini yechib, ular bilan har doim muloqot qilib. Kecha davlatimiz rahbari, prezidentimiz tomonidan topshiriq bo'ldi. Bugun xudo xohlasa Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Bursa shahriga keladilar. Biz xizmat safari bilan Turkiyaga keldik. Hozir juda katta delegatsiya o'sha Turkiyada yoshlar va sport vazirlari tayyorgarlik ko'ryapmiz bir katta jarayonga, ya'ni o'sha turk olamidagi yoshlarning tashabbuslari, g'oyalari, loyihalarini qo'llab-quvvatlashga. Bugun xudo xolisi Bursada Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan o'zi ochib beradigan tadbirni, o'sha etnik o'yinlar bo'ladi. Etnik o'yinlarni xudo xolisi bir chiroyli qilib mana Turkiya tashkil qilyapti, nasib qilsa bizda ham tashkil qilish nasib qilsin. Kecha mana qishloqlarda yurib, yoshlar muammolari bilan shug'ullanib yurdik. Bugun kecha xizmat safari bilan srochno mana Turkiyaga yetib keldik. Turkiyaga yetib kelib, Turkiyadagi hamkasblarimiz, yoshlar bilan uchrashuvlar, yana hozir yangi tashabbuslar, yangi g'oyalarni ilgari surishga tayyor turibmiz, nasib qilsa. Xudo xolasa xizmat safarimiz, men o'ylaymanki, bir foydali, manfaatli bo'ladi, ayniqsa yoshlarimiz uchun. Ko'pchilik yoshlar menga murojaat qilyapti. Oxirgi videolarimizdan keyin eng chekka qishloqlarga, eng chekka hududlarga borganimizda, ular bilan muloqot qilib, ular bilan gaplashganimizda ko'pchilik aytyapti, "Mening ham murojaatlarim bor, takliflarim bor, g'oyalarim bor" deb. Do'stlar, bitta narsani bilinglar, hammalar xudo xohlasa birgalikda mana shu yoshlar siyosatini, yoshlarning g'oyalarini, takliflarini tashkil qilamiz. Mani niyatim ham sizlar bilan iloji boricha ko'proq muloqot qilish, sizlar bilan gaplashish, sizlarning loyihalarni, g'oyalarni qo'llab-quvvatlash. Mana hozir Turkiyaga kelganimizda ham to'g'risi biz hozir mana Turkiya vazirlari, yoshlar vazirlari bilan ko'rishamiz. Ularning ham tashabbuslarini, g'oyalarini olamiz. Xudo xolasa xizmat safaridan qaytganimizdan keyin yana chekka hududlarga borib, sizlarni ham qishloqlaringizga, sizlarni ham mahallalaringizga borib, sizlarni tadbirkorligingizni, g'oyalaringizni, eng muhimi mana shu o'zingizni amalga oshirmoqchi bo'lgan katta-katta fikrlarni qo'llab-quvvatlashga harakat qilamiz. Hozir mana Istanbuldaman, Istanbuldan Bursaga chiqib ketamiz hozir. Yo'lga chiqishdan oldin birog'i sizlarni mana men tanishtirmoqchi edim. Hozir biz mana shu yerda turib, xudo xohlasa mana Istanbul shahridamiz. Kecha do'stlarimiz bizni kutib oldi. Kutib olib nasib qilsa yana sizlar bilan ko'rishib, g'oya, taklif, fikrlarni o'rganib, albatta yoshlarimiz uchun manfaatli yangidan yangi loyihalarni amalga oshiramiz. Mana shu tadbirkorlik sohasida katta-katta mana shu nima deydi, sizlarni tashabbuslaringiz, ta'lim sohasida, migratsiya sohasida, ish o'rinlarini yaratish sohasida yoshlar bilan muloqot qilib, tadbirkorlar bilan uchrashib, hozir kelganimiz sababi ham xudo xohlasa yanagi yil Turkiyani Bursa shahri katta ehtimol bilan turk olami poytaxti bo'ladi, turk davlatlari poytaxti bo'ladi. O'shanga yangi tashabbuslar, yangi g'oyalarni qo'llab-quvvatlagani keldik. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa ertangindan yana O'zbekistonga qaytib, sizlar bilan yana muloqot qilib, yangidan yangi g'oyalarni ustirishlash niyatimiz bor. Sog'-salomat bo'linglar. Taklif va fikrlarni, mana shu yoshlar siyosatidagi o'zingizlarning bir g'oyalarni va albatta o'zingizlarning eng chekka qishloq tuman, shaharlarga albatta borish so'rasanglar, biz albatta boramiz sizlarning oldingizga. Sog'-salomat bo'linglar. Yangi xudo xolisi loyihalarni reja qilib turibmiz, talabalarni qo'llab-quvvatlashga. Yaqinda xabaringizlar bor, talabalarni uy-joy bo'yicha programma qilgan edik. Endi xudo xolisi, mana talabalarni ko'pchiligini kontrakt to'lashda muammolari bor. Uni ham xudo xolisi bir yechishga yordam beramiz, yangi programma e'lon qilamiz. Keyin sog'lig'ida muammosi bor, operatsiyaga pul topa olmayotgan juda ko'p yoshlarimizga ham yangi loyiha e'lon qilamiz xudo xolisi. Nasib qilsa faqat sizlarning xizmatingizda. Mashhur prezidentimiz shuncha yoshlar siyosatiga ishonch bildirib, shuncha imkoniyatlar yaratib beryaptilar. Nasib qilsa sizlar bilan katta-katta g'oyalarni amalga oshirib, O'zbekistonimizni yuksaltirishda davom etamiz. Sog'-salomat bo'linglar, ko'rishguncha yana. Sizlarga omad, salomat bo'linglar.